kişi zor işlengene gene bu. Bu darvazamızdan şu listeyi darvazı kol mehne. Listeyi değil adam mı? Ha, listeyi kol mehne darvazı. Kol mehneti de bu gene. Ha, ok. Bu yanmış ağızı trendde buluyordukken her yer darvazamız. Aha. Ok, bu darvazanın işleniş cerrahın metalları ya. Ponde gireylene çivilerde kılın adı. Kalın tübbelerine koyuyorlar. Tübbelerine de bezekler var, nasputlar var, yüzü gelmiş. Peki, numara deyim bu işinden gene gene. Ha, hazır trendde bu yaptı darvaza. Hazır ki payetteki trenddeki darvaza. Yapıyor, bu hayır. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Mustang o'z obunachilari hozirda Namanganga yetib keldik. Eng so'nggi rusumdagi arzon darvozalarni sizlarga qo'ldan kelgancha obzorlarini qilib, ma'lumotlarni berishga harakat qilamiz. Xudo xolasa. Komodin aka, assalomu alaykum aka. Akamiz usta, mana shu darvozalarni o'z qo'llari bilan yasagan. Xudo xolasa. Obzorlarini qilib, ay Komodin aka, xudo xolasa, chiroyli qilib tanishtirib, ma'lumotlarni berib Tez-tezda obzor qilib chiqarsak-da, mana bu yoqda ham bor darvozalarimiz, ko'rsatib qo'yishimiz mumkin operatorimiz. Xo'p. Tez-tezda syomka qilib, xudo xolasa bularni egalariga topshirsak aka. Xudo xolasa. Xudo xolasa. Men o'zim kamerani olaman, manzilni ham aytib o'tib ketaman. Nori mashina bozoriga yetmasdan, xo'p, o'ng qo'lda akalar, mana shu katta yo'lda bo'yida manzilni tushuntirib o'tyapman. Bemalol ko'rib kelib zakaz berishinglar mumkin akalar. Endi kamerani o'zim olaman aka. Komoldin aka, bu qanday variant bu? Oo, vaqti zo'r ishlangan ekan bu. Bu darvozamiz ham o'sha listik darvoza, qo'l mehnati. Listik deyladimi? Ha, listik qo'l mehnati darvoza. Qo'l mehnatida bo'lgan. Ha. Hop. Bu ham o'sha hozir trendda bo'layotgan variant darvozamiz. Aha. Hop. Bu darvozani ishlanish jarayoni metallari ham ponni gireylani chivilerda qilinadi. Aha. Baquvvat bo'lishligi uchun. Baquvvat bo'lishligi uchun. O'zi ham og'ir bo'ladi darvoza, shuning uchun chivilerda qilingan ponni. Chivilerda bo'lgan. Ha, 12 tali chivilerda ishlanadi. Ha. Hop, bu darvoza ham mana nalichkali ishlangan. Nalichkalik. Nalichkali ishlangan, mana 6'ga 4 profillar ishlaydi bunga ham. Qalin stenasi, 1.8 list. 1.8 list. 1.8 list, ha. Hozir bu 2 qavatli variantdi bu. Ha. 1.8 list, chirshav listlar bilan 2 qavatli variantdi. Kvadrati? Kvadrati 1.200.000 dan mana shu turishi hozir. Mana shu turishi 1.200.000 dan. Endi buni 3 qavatli qilsa ham bo'ladi. Orqa qismini addan 3 qavatli list bilan tekis qilib ashibga shumga qilinadi. O'shanda 3 qavatga aylanadi. 3 qavat bo'ladi shunda. Ha, 3 qavatli holatida necha pul bo'ladi? 3 qavatligini narxi kvadrat metri 1.400.000 so'mdan qilib oborib o'rnatdi. 1.400.000 dan o'rnaydi. Kraskasi mana shu mokri asfalt kraska sepilgan. Hozirda mokri asfalt. Keyingilariga misol xohishiga qarab sochib berishinglar mumkin. Klientda talabiga qarab turib, shunaqa tsvet qilsa bo'ladi. Xonaga ranglarni qilib beriladi, o'sha naqd ichida ketadi. Xo'p. Xo'p, nalichkali holatda ishlaganmiz. Buni ham mana hozir bu darvozamiz eni 4 metr, balandligi 4.5 metr. Xo'p, 2 qavatli holatda och summasi oborib o'rnatishlar bilan 21 millionga borib o'rnaydi. 21 1 million 21 borib o'rnayapti. O'rnaydi, ha. Xo'p. Endi bu mono chekalariga ham bir to'xtalsak aka, qanday bo'ladi endi bu? Bu adelnimi bu? Ha, bu nalichka qismi deyiladi. Masalan, mana bu joydan bu yog'i darvozani o'zi ichkariga kiradi-da, bunisi devor qismida qoladi tashqari. Bu ash kvadrat bilan hisoblanadimi? Obshiy hisoblanadi, ha. Ha, masalan. Obshiy hisoblanadi. Ha. Aha. Gapiravering. Sababi metallar shu bir xil ichkari bilan bir xil qalin metalda ishlanadi-da buni. Ha. Trubalari ham mana 100 tali qalin trubalar ham qo'yilgan. Tepalari mana bezaklari bor, nasboblari bor o'ziga yarasha. Peki, numara deyim bo'lib ishlangan ekan. Ha, hozir trendda bo'layapti bu darvoza. Hozirgi paytdagi trenddagi darvoza. Gapi bu qayerga ketyapsiz buni? Qayerga ketyapti bu? Bu darvoza ham Toshkentga o'rnaydi bu darvoza. Toshkentga. Oo, gap bo'lishi mumkin emas. Gap bo'lishi mumkin emas. Do'stlar, zakaz beramiz. Darvoza lekin
Rapsi numara deyin ekem. Gap buluşum mümkün var. Gap buluşum mümkün var. Hop, bunu kvadratı kandı? Bu eşlerimiz Prohodno eşkiler, şey, üyge koyuladın eşkiler. Prohodno? Prohodno. Ha, eşkiler. Kvadrat kandı buna ki? Kvadrat metre, 1,5 milyon sondan. Obaronat berishlar. 1,5 milliondan borib o'rnaydi aka. Ha, shunaqa narx. Gap bo'lishi mumkin emas. Bu qanday 2 qavatlimi bu? Ha, bu bu eshigimiz 2 qavat shumkali qilib tayyorlaganmiz. Shumkali qilib tayinlangan bu. Ha, odam o'tiradigan joyga qilinganligi uchun shumkali qilinadi. Shumkali qilinadi. Shumkali sovuqlar sovuq kirmasligi uchun issiq ham kirmaydi. Issiq ham kirmaydi. Shumkali qilingan ana chetlariga xo'p, shular oldini olish uchun rezinka qo'yish uchun pulunchi aylantirganmiz. Ha. O'rta qismiga ana oyna, uyni ichiga yorug' kirish uchun qilingan. Ha. Oyna qo'yiladi bu yerga. Ha, orqasida hozir ustanovka jarayonida qo'yib beriladi oynasi. Tepasida ham bor mana. Xo'p, bu eshigimiz mana sheriga, ha, bir kishiga bo'lgan, kelasi oshxonaga qildirishyapti buni. Buni oshxonaga. Oshxonaga, ha, bo'y kichiroq. Aha. İkalası bulup şey kvadrat metre 1,5 milyonla soplaganımızda 10 milyonga oborib o'rnatib beramiz. Toshkentga. Toshkentga xonavotga o'rnatiladi. Bo'ldi gapi. Masa turishi Toshkentga borib, xohlasa dastavkalari ichida borib o'rnatib berishlari bilan 10 milyonga ketar ekan akalar. Xo'p, yaxshi. Endi bunisi aka? Hop, endi bunisi endi darvozalarda turi ko'p bo'lgancha qo'l mehnat ishi deymiz bu darvozalarda. Aha. Xo'p, ishlanish metallar tushuntirib bersam, mana karobka qismi, yondorlari, tepa yondor qismlari 15 profilli qalin stenasidan qo'yilgan. Aha. Xo'p. Pastki oyoq qismiga shviller qo'yganmiz, o'nli shviller. Ha. Uni sababi o'sha katta mashina kirganda, yengil mashina kirganda ezilmasdan o'sha uzoq muddatga chida berishlik uchun. Ezilmaslik uchun baquvvat bo'ladi aka. Baquvvat bo'lishlik uchun. Gap yo'q. Ne ichki qismlar mana 6 ga 4 profil. Aha. Qalin stena ishlatiladi. Aha. Hop. 2 ga 1 profilchalar ishlatilgan bezaklariga. Bezaklariga? Ha, mana o'rta qismi shu qubba qismi, bezak fasonida shunaqa bo'lgan bu. Bu bir qavatlik-a bu darvoza. Bir qavatlik 1.8 listdan ishlangan. 1.8 list. Kvadratı 1 milyon dedi. 1 milyon sondan kvadrat metre dastavka ichida bo'ladi. Dastavkasi ichida. İçide. Bu qayerga o'rnayapti bu? Hop, bu darvozamiz Andijon shahriga o'rnatiladi. Andijon shahriga borib uni nech pulga o'rnayapti endi mashi? Hop, buni obshiy summasi 15 millionga oborib o'rnatib berishi bilan hamma narsasi ichida. Ha, 15 millionga borib mashi darvoza o'rnayapti akalar. Gap bo'lishi mumkin emas, vapsi dahshat akalar. Xo'p, buni sizcha aka? Hop, endi bu darvozamiz mana klassik, zamonaviy. Vapsi dahshat ekan. Samarqand tomonlar o'sha variantlariga tortadi. Aha. Guldorroq darvozada klassik. Ha. Hop, bu darvozamiz ham rushnoy qo'l mehnati darvozaga kiradi. Aha. Hop. Materiallar karobka qismi pontni shvillerda ishlangan. Shvillerda ishlangan. Giraylana pontni shviller. Aha. Sababi bu darvozalar og'ir bo'ladi. O'zini yukini ko'tarish uchun 100% shviller qo'yish kerak, majburiydi. Ha. Og'ir bo'ladi-da. Ha, musa o'zini o'sha uzoq muddatga chidash, osilib yetmaslik uchun shviller qo'yiladi. Ha. Hop, ichki qism mana profillari qalin stena ishlangan. 6 ga 4 qalin stenasida qo'yilgan. Yomon baquvvat ishlangan ekan-a. Gap bo'lsin. Bu darvozamizga listda o'sha 1.8 list. Aha. 1.8 listimiz o'sha eng yaxshi listda hisoblanadi list darvozaga. Hop, endi buni gullariga kelsak. Gullari qanday? Buni gullari alyuminiyadan qilingan, alyumin gul deyiladi. Bularni quyma gullar-da. Darvozani asosi ochib turgan anaqasi. Aha. Alyumin gullar mana bu qalinligi mana 2 santimetr, 2,5 santimetr bo'rtib turadi-da bu gullar. Bo'rtib turadi. Hop. Kvadratini nechta pul dedingiz buni? Bu darvozamizda kvadrat metri 1 million 400 ming so'm. 1 million 400 ming so'm kvadrat, ha? 1 million 400 mingdan nechta pul yonyapti endi bu? Bu hozir nalichkalari bilan mana shu tepa ikkala yonida nalichkalari bor, devor yoniga yopishadigan. Aha. Obshiy bo'lib 16
26,5 milyonga olib bordi berishlari hammasi ichida bo'ladi. U nima yapti? Nalichkalari ham shu kvadrat hisobidan? Ha, nalichkalari ham bitta hisoblanadi. Ha, bitta hisoblanadi. Ha, chunki metalli, materiali qalinligi hammasi bir xildada bo'ladi. Bir xilda. Aha. Bu darvozamiz Andijon Ulug'noriga olib bor o'rnatamiz. Syomkadan keyin xudo xolisa o'rnatamiz bu darvozani. Ha. Zakazga qilingan. Andijon Ulug'noriga ketadi. Ulug'noriga ketadi, ha. Gap bo'lishi mumkin emas. Xo'p. Burası aka. Hop. Endi keyingi darvozamiz mana Reflonka darvoza deymiz buni. Aha. Hop, bu darvozaning fasoni har xil variantda yasab berilaveradi. Ha, bizda endi mana mana shu zakazga qilingan darvozalar qo'ygan, mana shu fason tanlanganda. Ha. Hop, bu darvozamizni ham karotka qismlari mana 8ga 6 profil. 8ga 6 profilda bo'lgan. Ha, qalin stena qo'yiladi, bu ham yuk ko'tarishlik uchun. Aha. Ichki qismi mana 6ga 4 profilda ishlatilgan. Ichki qismi 6ga 4. Ha, rama qismi. Aha. Hop, listi Reflonka bir uç stenası var, bir uç stena da qilingan. Karnizlar mana bezaklari. Hop, bu darvozamizning rangi masalasi hozirgi kunda trendda bo'layotgan hammaga yaxshi ketadi. Yoqadigan. Ha, yoqadigan. Skromniy rang, ha? Ha, skromniylik uchun mana однотонный qilib mokri asfalt rang sepilgan. Kraskalar o'sha yaxshi kraska sepilgan, ustidan temirlak sepilgan. Chidamliligi xudo xolosa xizmat qiladi darvoza. Qiladi. Kvadrat qanday aka buni? Xo'p, bularning kvadratini 700 ming so'mdan ustanovka dastlabki hammasi ichida qilib qilib beryapmiz. 700 ming so'mdan. 700 ming so'm. Qilib beriladi. Normalmi? Yaxshi. Gidete 10 kvadrat hisoblasak o'rtacha 10 kvadrat 7 millionga borib o'rnayapti. Borib o'rnaveradi. Bo'ldi. Bu qayerga ketyapti-ku? Bu Farg'onaga o'rnaydi bu darvoza. Farg'onaga. Gap bo'lishi mumkin emas akalar, mana 10 millionga Farg'onaga ketyapti akalar. Xo'p, Kamoliddin aka, bunisi chaman bir xil shakliga? Ha, bu darvoza. Ikki Hasan Husanmi? Hasan Husan, bir xilda yasalgan. Bunisi qayerga ketdi endi? Ha, bu darvozamiz ham Sirdaryo viloyatiga zakaz olganmiz. Sirdaryoga ketyapti. Ha, Sirdaryoga o'rnaydi. Ey, malades, Sirdaryo. Gap bo'lishi mumkin emas. Kamoliddin aka, yana bir narsani aytib o'tib ketsa, video mobaynida. Aka, xudo xolasa, munovi misol Sirdaryo deyapsiz. Onani Samarqand, Qashqadaryo deyapsiz-da endi misol. Qanday bo'ladi dastlabkalari? Xo'p, dastlabkamiz O'zbekiston bo'yicha tekin. Tekinga. Ha, shu kelishilgan anaqan ichida ketadi, aytilgan narx ichida ketadi. Bemalol murojaat qilishsa. Mana shu misol mana shu darvozani aka sizga zakaz bergani. Aha. Zakaz bergan misol Sirdaryodan zakaz berdi sizga. Xo'p, necha kunda tayyor bo'ldi bu? Necha kunda olib borib o'rnatyapsiz? Hop, bu Reflonka darvozamiz 10 kunda olib borib o'rnatib bersak bo'ladi-da bu darvoza. Yasab, ha? Ha, tezroq bitadi bu darvoza. Tezroq bitadi. Hmm. Qo'l mehnati darvozadan qulayroq bu. Tezroq bitadigan varianti bular. Ishlanish jarayoni, materiallari va manu bilan bir xil ishlangan bu darvoza. Rangini o'sha klientlar xohlagan rang tanlashsa qilib berilaveradi. Qilib beriladi aka. Qilib beriladi. Gap bo'lishi mumkin emas. Endi keyingi darvoza. Bemalol zakaz beraverasizlar. Keyingisi qayerga ketyapti bu aka? Ha, bu darvozamiz Toshkent shahriga o'rnaydi bu darvoza. Toshkent shahriga. Bo'kaga olib borib o'rnatamiz bu darvoza. Bo'kaga. Bo'kaga. Kvadrat qanday bo'lyapti? Nechchilis bu? Xo'p, bu darvoza bu ham mana 8ga 6 profil. 8ga 6. Qalin stena ishlatiladi karobkalar. 6ga 4 profil ichki qismi. Aha. Hop, listi 3 xil stenada bo'ladi, 3 xil qalinlikda. 3 xilda bo'ladi. Ha, 0-tok stena, 1-1 stena, 1-3 stenada bo'ladi. Hop, endi narxi kvadrat metri 450 ming so'mdan boshlanadi bu darvoza. 450 mingdan boshlanadi. 450. Hozirgi mashina hozir kvadrati necha mingdan endi misol? Bu darvozamiz hozir 450 ming variantidan. Ha, endi oxirgi shu varianti. Hali endi arzon variant. Eng arzonchi variant. Nima bu hozir? Misol vibrali qibirib, vibrali ham bo'lishi mumkin-a? Bo'ladi, bo'ladi. Ha, mana bu joyiga vibra qilib turib, kegel listi bosilsa, mustahkamligi oshadi. Oshadi.
Ham chiroyli bo'ladi. Yaxshi bo'ladi, chiroyli bo'ladi. O'shanda masalan, o'sha 450 millik darvozamiz 500 millikka aylanadi. Ha. Boshlamish narxi shunaqa ketadi. Ha. Klient bilan kelishuv asosida bo'ladi. Xohlagan anaqalarni maslahatlash, xohlagan qilib berasiz. Qilib beraveradi. Fasoni ham mana bu skromniy variant. Buni har xil gullari bor buni. Xohlagan gullarni tayyorlab qo'yib beriladi. Qo'yib beriladi, aka. Gap bo'lishi mumkin emas. Xo'p, mashg'ulot qanchaga ketyapti endi bu? Hop, bu holati, hop, masalan 10 kvadrat o'rtacha hisoblaymiz. Endi joylarni o'lchanadi, kvadrat berilgandan chiqaveradi narxi. 10 kvadratni misol uchun 5.5 millionga borib o'rnatdi. 5.5 millionga u mana borib o'rnayapti. Voy mana des. O'rtacha stenadagisi shu 5.5imiz mana. Tovushlarini ham eshitib ko'ramiz. Yaxshi, baquvvat. Yaxshi. Bu ham boshqa tiroq fasonmi? Bir xilmi bilan? Bu ham pechatli darvoza. Pechatli. Ha, bu ham pechat darvoza. Prosta yangilik fasonda listida farqi bor, listida. Hozirgi paytlarda yangicha fasonda bu, to'g'rimi? Ha, yangilik. Yangilik list chiqarilgan. Shunda yasagamiz buni. Gap bo'lishi mumkin emas. Bu ham o'sha adnatomni mukriasfor rangda bo'yalgan. Aha. Hop, klientlar talabiga qarab rangini o'zgartirib beraveradi. O'zgartirib beraveradi. Beraveradi. Xohlasa oqmi, xohlasa bardavoy. Shokoladni deyishadimi? Shokoladmi, chokomi? Buni ham materiallari shu 8ga 6. 8ga 6. 6ga 4 profil. 6ga 4 profil. List shu 3 xil stenada bo'ladi. Aha. Kelishuvga qarab, masalan, klientlarimiz qaysindan xohlasa, imkoniyatga qarab qilib beraveradi. Qilib beriladi. Gap bo'lishi mumkin emas. Mana hurmatli obunachilar. Xo'p, nechta millionni yapti endi mashi? Ha, bunisi ham o'shadan. Kvadratini aytdik-ku. Kvadrati bir xilda pechat. Bir xil. 450 mingdan boshlanadi-da. 450 mingdan. Hozirgi mashi holati kvadrati 450 ming-a? Mash holati 450 ming, variant. Masalan 10 kvadrat hisoblaydigan bo'lsa, 4.5 millionga borib o'rnatiladi. 4.5 millionga borib o'rnatiladi. Agar metalli ozgina qalinlashsa 5.5 million. Ha. Ozgina qo'shilaveradi. Qo'shilaveradi. Klientlarga anaqasiga qarab qilib beriladi. Gap yo'q. Sizdan ancha arzon ekan. Xo'p, bunisi aka. Xo'p, endi bu darvozamiz. Bu ham pechatli darvoza. Aha. Samarqand shahriga qilinyapti buni. Samarqandga. Samarqandga. Oo. Mana bo'lishi mumkin emas. Nalichkalarni ko'rib turibsiz. Samarqandni yaxshi tortadi bu narsalar. Aha. Tepalari ham mana nalichkalari chiroyli qilib yasalgan. Gap bo'lishi mumkin emas. Zo'r ishlangan ekan. Buni senda shu duval deb yuziga chiqardi bu, ha? Ha, bu o'sha darvozaning bitta bu yog'i darvoza bo'lsa, bu yog'i devor qismiga yopishadi-da bu nalichkasi. Aha. Qo'shimcha bezagi o'zini ham hali atkoslarni yopib, chiroyli chiqish uchun. Chiroyli chiqish uchun nalichka qilinadi darvozaga. Xo'p, buni endi taylari qanday bo'lib ishlangan? Xo'p, bu darvozamiz 8ga 6 profildan aylantirilgan karobkasi. Aha. İçi buniki ham 6ga 4 profil. 6ga 4. Aha. Listi o'sha 3 xil stenada qilib beriladi. 3 xil stenada. Ha, narxi ozgina razisa qilib. Xo'p, nechta puldan nechta pulga hozirgi holati qanday? Nechta puldan nechta pulgacha razisa qiladi? Bu ham o'sha 450 mingdan boshlab 600 minggacha chiqadigan variantda bu ham. Ha, 600 minggacha chiqaveradi. Klientlarimiz o'sha holatiga qarab ko'targanini ma'qul qilib beriladi. Bu Samarqandga ketyapti dedingiz, ha? Samarqandga. Nechta pul yo'nayapti endi bu? Hop. Buni darvozasini o'zi 3 metrga 3 metr chiqadi. 9 kvadrat. 9 kvadrat. Ha. Hozir manasi kvadratni nechta pul dedingiz buni hozir mas turishi? Boshlang'ich narxi 450 ming so'm. 450 millik variantmi hozir masi? 450 ming so'm variant. Profil ramalari o'zgarfa, listi qalinlashadi, narx ozni qo'shiladi. Qo'shiladi. Tamam. Hop. Hozir endi nechta pul bo'lyapti masalan mashturisi? Hop, shunda hozir nalichkalari bilan olchi 6.5 millionga olib borib o'rnatib beradi. Mana shu 6.5 million borib o'rnayapti. Gap bo'lishi mumkin emas. Gap bo'lishi mumkin emas. Malades. Mana hurmatli obunachilar, bunaqasi bo'lmagan. Bemalol zakaz bera olasizlar mana. Mana shu mana Andijon tomonidan kelaverish.
Norin maşina bozor yetmezsen o'n qo'ldan kelaman. Gap bo'lishi mumkin emas mana bu tomonlarni hamma holatlarni ko'rishingiz mumkin. Tasdanasi zo'r. Aka, endi mana shu nomerlarda xo'p, hozir nechta nomer aytamiz, 2 tami? 2 ta nomer. 2 ta nomer aytsak, Telegram, WhatsApplar bor. Bor, bor. Misol chet eldan, Koreyadan, Rossiyadan turib, misol karta nomer deyishi mumkin. Misol aloqaga chiqib, Telegramdan aloqaga chiqsa, siz karta nomerlarni berib, misol qanaqadir miqdorda, misol siz ish boshlasiz uchun pul tashlaydi sizga, to'g'rimi? Ha, zakliyat beriladi. Zakliyat beriladi. Qarab, zakliyat. Misol bir yarim pulni tashlab bersa sizga. Borib o'lchaysiz joylarni o'zingiz ko'rib. Ha, o'zimiz borib o'lchab olib, o'lchab joylarni o'zimiz o'lchashimiz kerak, chunki o'zimiz o'rnatamiz. Aha. Ochilish, yopilishigacha javob qilishimiz kerak o'zimiz. Javob qilasiz. Ha, shuning uchun o'zimiz borib o'lchaymiz. Bo'ldi, yaqin. Menga ham aka, xudo xolasa bir chiroyli qilib, aso boshidan ikkinchi darvozani reklama qildi-ku. Qasindan bitta zakaz beraman, qilib berasiz. Xudo xolasa beramiz, chiroyli qilib. Gap bo'lishi mumkin emas. Xo'p, bemalol asl raqamlarga aloqaga chiqa olasizlar. Koreya, Rossiya, Turkiya bemalol zakaz bera olasizlar akalar. Mashinalarni ham akamiz aytishi bo'yicha shu chetdan turib zakaz berishgan, uylariga borib o'lchashib, uylariga egalariga olib borib berishyapti akalar. Behijolat. Xo'p, Kamoliddin akaga murojaat qila olasizlar. Nomerlarini yozib qo'yamiz. 2 ta nomer bor. Aloqaga chiqa olasizlar, hurmatli obunachilar. Yana gaplar bormi aka? Bo'ldi, xudo xolasa murojaat qilishsa, xudo xolasa gaplashib kelishib, Mustangozdan desa, kelishtirib berasiz. Xudo xolasa. Mustangozdan deb murojaat qilishsa, narxini kelishtirib, chiroyli qilib olib borib, o'rnatib beraveramiz. Bo'ldi, gaplar aka.